Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, esingizda bo'lsa, mana shu mashinani bamferni ayvashdan yechib ketgan edik. Xudo xolisa, mana mashina tayyor bo'ldi. Mordo Polni Black Edition bo'ldi. Mana mana detal o'zi alohida sotiladi. Bilsangiz, nikkel mashina ham daji olib, nikkellarni antixrom qilib qo'yib berdi u, ichlariga shetkalarni qo'yib. Mashina lekin juda ham chiroyli va shimdorski chiqdi. Faralar tepasi qoraytirilgan. Xo'p, yon tarafiga parok qo'ydi, yangi parok qo'ydi va parok tepasidagi nikkelini ham qora qilib berganmiz, ko'rayotgan bo'lsangizlar. Xullas, mashinada diskadan boshqa pashti shto hech narsasi qolmagan. Mana mana chetidagi nikkel joylarini ham glyansli qilib plyonka yopishtirib berdi. Sababi chetini nikkellari yechilmaydi. Xolisi mashina juda ham chiroyli chiqdi. Hop, orqa taraflariga yubka taqilgan. Yubkalari ham cho'tki, xudo xolisi, i orqa tarafiga fara taqib berdi. Hop. Yonidan ko'rinishi. Mashinaga bitta dona disk yetishmayapti. 19mi, 20mi bitta qora diskga qo'yib yuborilsa, menimcha shu dodda bo'lib ketadi, xudo xolisi. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xolisi kelishtirib, cho'tki narxida qilib beramiz. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Mana shu yaltirashlarni ko'rasizlar. Juda ham chiroyli chiqdi. Menga to'g'risi yomon yoqdi shu mashina. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, shu trekerimiz kuchga olinib bitgan edi. Kechqurun syomka qilganligim sababli uncha yaxshi ko'rinmayapti narsalari. Yana bitta kunduz kuni boshqatdan simka qilib beraman. Xullas, bu mashinaga qilingan ishlarni shu kun tushuntirib o'tuvdim. Polni Black piyana qiluvdim. Tomi qilinmagan edi. Tomini mana qoraytirib ketdilar. Juda ham chiroyli turibdi. Xuddi inamarkalarnikiga o'xshab. Oldilari o'sha Black piyana qilib antixrom qilib bergan edi. Emblemalarini ham. Keyin ko'pchilikdan taklif tushdi. Shu bagaj qanaqa ochilib yopiladi? O'shani tushuntirib bering deb so'rashdi. Bagaj pultda mana knopkasi bo'lmasa ham, ochish knopkasini 3 marta bossangiz, bagaj уже avtomatim ochiladi. Mana bagaj уже avtomat ochildi. Xo'p, ust qismida yana vid berayotgan narsa difuzor. Difuzorni ham Black piyana qilganmiz. I orqa tarafini ham Polni Alcantara bo'lgan, включательni mana hamcha qo'yib berganmiz. Katalogları hem Polni Alcantara bo'lgan idi. Ziyozdi nebala qilingan. Mir salon bo'lgan ichi. Orqa taraflari mana cho'tki zavodskoyda joyiga tushgan sirenalari. I mana bu orqasiga esingizda bo'lsa joy qilib berganmiz. Zavodskasi olib tashlab joy qilib berganmiz. Moykani narsalari, joy namoz mashina, har xil narsalar solib qo'ysangizlar bo'ladi. Bagajda hech narsa turmaydi. Knopkadan bossangizlar yopadi. Xo'p, odamni qisib qolish strahovkasi ham bor. Misol uchun mana hozir ushlasam orqaga sirasi qaytib ketadi. Inamarkalarnikiga o'xshab ishlangan, zavodskoyda bo'lib cho'tki ishlaydi. Kerak bo'lsa Captiva'ga ham bor, i trekkerga ham tushadi. Ustunovkasi ko'p vaqt ketmaydi, taxminan bir 3 soat 4 soatda bo'ladi. Lekin juda ham qulay narsa, Equinox'larda chiqotdi. Xo'p, salonni ham hozir bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Tashqari taraflari Black piyana qilingan, trekker yozuvlar yopishtirilgan, Malibu'larniki o'xshatib. Saloniga keladigan bo'lsa, mer salon qilib bergan edi, 205 sedani qo'yib berganmiz. Holati juda ham zo'r. Bar qo'yib berganmiz, akoprintlarni, detallarni qilib berganmiz. Xram Irvinni включательda qo'yilgan. Zavodskoyda chiqqan i bu yo taraflari, eshik ruchkalari hammasi ko'ja qilingan. Mana включатель sideniniki, sideni upravlyat qiladi. Hamma funksiyalar ishlaydi. Shu 6 ta funksiyasi bor, mana bu tizzalarni tegib kirib chiqadi hammasi. Va oyna ko'taradigan включательda ham xrom bo'lgan. Cheti qo'lni kesmaydigan varianti mana. Bu yerda plastmassasi bor. Ko'pchilik mana shu narsani balangi qilib qo'yibdi. Natijada ozgina qo'lga xalaqit qilib qo'yibdi. Xudo xolisi mashina skromniy cho'tki chiqqan. Pataloglari Polni Alcantara Zvezdi Nebala bo'lgan. Orqa taraf sideniga joylashishlari zavodskoyda turibdi.
oldu taraflari ham juda ham chiroyli chiqqan. Ruli anatomiyasiga qilingan, o'zini ruli ishlangan. Buni ham akoprintini diamond qilib qilib berganmiz. Xudo xolisi bu ham cho'tki chiqqan. Kimga shunaqa navorot kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'yasizlar. Bu ham navorot, ham qulayli. Sideni bo'lmaydi, misol uchun o'ziniki bunaqa qulay, i bari bunaqa qulay bo'lmaydi. Bagaj ochilib yopilish funksiyalari ham bunaqa qulay bo'lmaydi. Televizorsi bor. Qoplab qo'yamiz. Juda ham qulay mana shu narsa. Kimga shunaqa navorot kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.